Ебан, блядь, to'xta! Onangni sikay, boshim aylanib ketyapti. Otang bilan ko'chakdan qo'yib, bu yerda qo'taqman bo'lmasa nima kerak? O'g'il gandon ekan. Hozir anavi qizni labidan cho'pilab o'p turuvdi. Qo'tag'im yebsan, yomon gapiryapti. Kim yomon gapiryapti? Axir hozir tualetga olib o'tish turibdi-ku. Qanaqa qilib? U bo'lmasida erimidi, yubamisan san? Qo'rqmayman. Ammo baribir o'pishib yotibdi. Sen o'pasan, u meni o'padi, ana o'zlar boshqa o'padi. Mua, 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 mua. Cover me! Har bir. Блядь, ебан, блядь, to'xta! Eshak sikkan bola onangni sikay, boshim aylanib ketyapti. Qoyil lekin. Otang bilan ko'chak.